Аңлаватқаныңла мың бір кече хикаялардан Синдбадның деңіздегі xatarlik сәргүзештелері. Ішкі Синдбадның uchrashishi. Rivoyat qilinishicha, Bag'dod shahrida Sindbad Hammal degan bir kambag'al odam yashagan ekan. U yük to'shib topgan puli bilan aralli kun kechiradi ekan. Doim eg'ir yük ko'taraverganligi uchun tan sog'lig'imi yaxshi emas ekan. Tomuz havosi toza qizigan kunlarning birida u yelkisida yük, terlab pishib, charchig'inidan majoli qolmay yo'lda ketayotganida bir boy savdogarning darvozasi oldidan o'tib qopti. Darvozaning oldi pokiz supurilgan, suv sepilgan bo'lib, uning bir yonida xeyli cho'ng supa bor ekan. Hammal bu joyda ozroq dam ilib olish uchun yukni supaga qo'yibdi-da, g'urg'ur shamolda tarini quritib o'ltiribdi. Hammal Sindbad yukni supaga qo'yib, huzurlanib o'ltirib quloq solsa, o'ylining ichidan kishining ko'nglini ko'taradigan ajoyib yiqimliq naqsha, nag'ma-navo va qizlarning jarangliq kulgilari anglanibdi. Yana uning quliqiga xilma-xil zil tarlardan yangragan mo'ngluq soz sadolariga shatoti, to'z, seriq qushqash, to'rg'ay va to'muchiqlarning vichirlab sayrashlari qo'shilib, hamma joy jonlanib ketayotgandek tuyulibdi. Bundaq xilma-xil nag'ma-navolar uning yurak tarini chekibdi. Sindbad darhol o'rnidan turib, o'yli ichiga qarasa, ishqirida cho'ng bir bog', shahona qasr, ayvon saroy. Ularning tomlariga xilma-xil gullar chekilib, ajoyib naqshlar o'yilgan. Yana kungurilik peshtoq, rat-rat go'zal imoratlar xuddi yoqutdek yaltirab turg'udek. Yana rang-murang kiyingan kenizaklar, xizmatkorlar heliqi jonni suyundiradigan yiqimliq nag'ma-navolar qo'ynida xuddi atlas to'qug'ichi bobkorning mo'kisidek u yoqdan bu yoqqa o'tishib, yig'ilishning tayyorligida bo'layotgan ekan. Bu vaqtda kenizaklar ko'tirgan har xil nozu ne'matlarning mazzilik hidlari Sindbadning dimiqiga urilibdi. U bu hashamatlik va ajoyib manzarlarni ko'rib, ko'nglida "Ey, birini shoh, birini gadoy qilgan dunyo. Ba'zilar mana mushu uy egasiga o'xshash baxtlik, paravan, g'am-g'ussadan yiroq, bayoshat turmush kechiradi. Ba'zilar turmushini menga o'xshash piqirliq, miskinlik, bechorlik bilan xorliq ko'chasida o'tkazadi" deb o'ylabdi. Va o'z taqdiridan zorlanib, yurak bag'ri o'rtinib, she'r o'qishga boshlabdi. Cheki yo'q, ey sirliq, poyonsiz olam. Hech bo'lmas zulmdan bir nafas xoli. Zaminning yorilishi bir takshi emas, barcha maxluqotning shundoqdir holi. Ba'zilar toj kiyib taxtda shohinshoh, ba'zilar ochliqdan bo'lgan do'kada, ba'zilar ishratda zarbob to'n kiyar, ba'zilar qayg'udan topolmas panoh. Kimlarga ato qilding shodliq kulgini, kimlarga bermiding birdamcha aram. Ey palak charxi kaj, yo'q vafo rasmi, oxir bo'lg'isidir, hammasi tamom. Sindbad she'rni tugatgandan keyin astag'ina darvozaning sirtiga chiqib, yukni ko'tarib mang'ay deb turishiga o'yladan xushbichim, qaddi qomati kelishgan, yaxshi kiyingan bir yigit chiqib, uning yengidan tutib, "Uyga kirgan, xo'jayinimiz seni chaqiryotidi" debdi. Hammal Sindbad yukni avvalgi joyiga qo'yib, uni darvozavanga topshirib, o'yliga kiribdi. To'rt atrofga zan selib qarasa, hayvatlik shahona qasr, bog', naqshlangan tom to'riklar texmi ajoyib ko'rinibdi. Hammali yer xushalliq qaynimiga, shodliq tantanasiga cho'mgan bo'lib, peshayvon ostida bir muncha oqso'ngak, esilzoda,
töre bəkzadələr toplashib o'ltirib söhbətləşiyotgan ekan. Ularning oldiga silingan dasturxonga xilma-xil meva-cheva, təmlik yeməkliklər, mazalik tamoqlar, sap üzümdən yasalgan sharablar qo'yilgan ekan. Dasturxonning o'ttirisiga va mehmonlarning atrofiga rangarang gul tashtaklari tizilgan. Xushxuy, chiroyli kenizaklar qo'llariga dab, chang, ravab qatorliq naqshi usul, nag'ma-navo asboblarini tutishib, har qaysilari o'z o'rnida xushkayib, sulkat nazokat bilan sap tortib o'ltiribdi. Mehmondorchilik majlisining to'rida bir muhtaram oliyjanob kishi o'ltiribdi. Bu kishining taqi-turqi qamlashgan xushchiroy bo'lib, esillik va hayvatlikning egisi ekan. Hamal Sindbad bundaq ko'rinishni ko'rib, ko'nglida bu balkim bir xonzoda yoki bo'lmasa biror esilzodning o'ylisi bo'lsa kerak deb o'ylabdi-da, o'ltirganlarga adab bilan salom beribdi. Ta'zim tavazzu bilan beshini to'van solg'inicha qo'l qo'shtirib turibdi. Uy egisi Hammal Sindbadni oldiga chaqirtib, o'ltirishga ijozat beribdi va iltifot bilan hal ahvol so'rabdi. Xizmatkorlarga tamoq keltirishni buyuribdi. Hammal Sindbad o'rnidan turib, rahmatini bildirib, andin o'ltirib, tamoq yeyishga boshlabdi. Bu vaqtda uy egisi: "Ha, mehmon, isming nima? Nima hunaring bor?" deb so'rabdi. "Labbay xo'jam, ismim Sindbad. Kishilarning mollarini to'shib berib, topgan pulim bilan kun kechiraman" deb javob beribdi. Uy egisi kulimsirab turib: "Voy, balli, men bilan ismdoshkansan. Kishilar meni Sindbad dengizchi deb atishidi. Qani, sen menga boyi darvozaning bo'sug'isi turib o'qigan she'ringni yana bir navbat o'qib bergina. Mening uni yana bir anglag'im kelyotidi" debdi. Sindbad xijil bo'lib, asta uy egisiga qarab: "Meni tanliqimman xo'jam. Yo'qsullik odamni kam aql va beadab qilib qo'ydi ekan" debdi. Sindbad dengizchi: "Xijil bo'lma mehminim. Endi sen mening og'inam, birodarim bo'lasan. Mening hayron qolgudak ajoyib hikoyalarim bor. Beshimdan o'tgan bu kechirmishlarimni hali sana bir-birlab so'zlab berman. Boyqi she'ringdan men rostila noyta hozirlangandim" debdi. Shuning bilan Hammal boyqi she'rni yana bir qitim o'qibdi. "Cheki yo'q ey sirliq poyonsiz olam. Hech bo'lmas zulmdan bir nafas xoli. Zaminning yorilishi bir takshi emas. Barcha maxluqotning shundoqdir holi. Ba'zilar toj kiyib taxti shohinshoh. Ba'zilar ochliqdan bo'lgan do'kada. Ba'zilar ishratda zarbob to'n kiyar. Ba'zilar qayg'udan topolmas panoh. Kimlarga ato qilding shodlik kulgini, kimlarga bermiding bir damcha aram. Ey palak charxi kaj, yo'q vafo rasmi, oxir bo'lg'isidir hammasi tamom. Uy egisi uni nihoyatda zo'qlanib anglab mundaq debdi: "Men sana ilgirki sarguzashtlarimni bayon qilsam, bu baxt saodat osonlikcha qo'lga kelmadi. Men nurg'un azob uqubat, jafo mushaqqat, ig'ir yo'qsizlik kunlarini boshdan kechirdim. Mana oxir mushunchalik xotirjam turmushga erishdim. Yoshlik davrimda ajoyib jafo mushaqqatlarni tatdim. Xiyim xatarlarni boshdan kechirdim. 7 navbat safar qildim. Har qitimliq safarimda o'ylab boqmagan vaqa, ajoyib qo'rqinchli balo qazolarga duch keldim. İnsanning beshiga kelgan ishlarga yuzlanmay amali yo'q ekan. Ha, ko'pchilik, undaqda men gapni birinchi qitimliq dengiz safarimdan boshlay." U shundaq deb bo'lib, ko'pchilikka bir qur ko'z yugurtib